Dasturimiz chiroyli davom etar ekan, ushbu yerda aziz so'z ustasi, sizni kayfiyatingiz yomon bo'lganda kayfiyatingizni ko'taruvchi Shuhrat Azimov bor. Mana shu DDD telekompaniyasining xodimlaridan biri. Men Shuhrat akani davraga taklif etaman. Undan oldin esa svetlarimiz o'chadi, monitoringga e'tiborlaringizni qaratishingizni so'rab qolaman. Qo'shimcha sponsorlarimiz bor. Zulfiyaxon aytadi. Qo'ymama. Bo'ldi o'chiring. Qo'ymama, o'chiring. Bitta iltimos bor. Bir shoir yozgan ekan. Bilaman, men allang kuyida olam olam orzular yotgan. Kelajagim baxtim o'yida uxlamasdan tonglaring otgan. Uzoq tunlar yig'lasam qolib, oq sutinga bo'lib muntazir darrov issiq joydan qo'zg'alib bo'lar eding yonimda hozir. Sochlaringdan tortib erkalab, men ko'ksingga qo'yganimda bosh, mehr bilan peshonam silab, sho'xligimga bo'larding yo'ldosh. Onajonim, umringiz uzoq bo'lsin degan ekan. Bu yerda orqada ko'proq onalarimiz o'tiribdi. Ular bizga o'xshab o'rtaga chiqib, telefonni ko'tarib o'yinga tushib yurishmaydi. Ular Ozodaxonni tomosha qilgani kelishgan. Iltimos, o'rtaga chiqib olmasdan shu onalarimiz ham tomosha qilsin deganlar bo'lsa, qo'shilib qo'yinglar menga, qancha ishonasiz. Biz madaniyatlimiz, bari bir madaniyatlimiz. O'zimizni ko'rsatmaylik, chiroyli konsertimiz davom etsin. Iltimos qilyapman men bu yerda, xolos. DDD televideniyasi o'zini reklamasini sizlarga ozgina ko'rsatadi, sabr qilib turasizlar. Ko'p gapirmaymiz. DDD televideniyasi Ozodaxonni olib kelishda juda ham katta bu yerda rol o'ynagan Zulfiyaxonamiz bilan birgalikda. Hozir ozgina reklamalarimizni sizlarga qo'yib beramiz. Biz bu yerda akalarimiz bor. Homiy bo'laman degan akalarimiz bor. Marhamat, darvozamiz ochiq. Keling, bitta reklamani qo'yingchi. Oldidagilar Thank you.
ekan. Mana bizam 90-ga keldim. Figuramizlar qanday xudoga shukr. Jannatdan vordingiz. Desa bu yerda 100-ga kelgani bor ekan. Mana bizam 100-ga kirdik. Opsinlar. Ama elgi tegelim yok kaldı yani. Bunu iyi lan sağ olasın. Her seferden Zülfiye Han bana yandı. Geliler. Başı kendisi dikkat kalmadı ile hemen. Zülfiye Han gelin. Yeah, what are you doing? Yeah, what are you doing?